Kit mi? Bolo? Kit. Apo mi bol olori. Assalomu alaykum. Akirki gapda shkolalar, xonadonlar, uylar va amal ahsmi. Allohumga hamd sanolar, shukronalar bo'lsin. Bozordan keldim, odam bog'dan sovg'alar keldi. Xudolisi qo'ldan kelgancha charchab bo'lsa tashayman. Hozirki xonimiz ham joylashyapti, kasb-ikorlariga, umrlariga, rizqlariga Alloh baraka bersin. Nima niyat qilishamiz, Alloh taolo niyatlariga yetsin. Amin. Allohu akbar. Agar mavoda kimlarni yo'qotgan bo'lsa, aka, biz yo'qotganmiz deb yangi chorti jo'matchi, Nor mahalla, Qazi mahalla kelasizlar, chujoy. Bittasini ko'rganim yo'q. To'g'risiga. Makiniski. Modika. Bir. Ayog'ida kalsosi ham bor ekan. Hakka. Voy, yo. Xo'p, ikkita. Mekan bu. Zo. Chubati. Uchta. Bunu ne mi ekan? O kanat kon ekan. Kanat kon ekan. Bekar yok kombas kanatı. Turtta. Bişte. Oh maşallah. Mobi ekan. Canı sağ olasın. Bişte gaptar ok gelişipti. Baba da kimler de yok atken bize. Eke biz yok atken bizseleri. Nor mahalle, Qazi mahalle. Jom açtıyan git orsada. Kimler yaxshi niyat topgan yapsa uchirgansa yo'qolgandi. Baga endi ko'pchilik o'ladi, yo'qolib qoladi, balap etib ketib qoldi, qochaveradi kattalar. Videolar, obunalar bitta obuna bo'lib, rahmat deb qo'yinglar. Sog' bo'linglar, rahmat sizga.